video meni kelajakda tug'iladigan farzandlarimga bag'ishlanadi. Sizlar hali tug'ilishga ulgurganingizlar yo'q, lekin sizlarni allaqachon yaxshi ko'raman. O'g'lim, bilasanmi, birinchi bo'lib dunyoga sen kelishingni istayman. Sababi sendan keyin tug'iladigan singlinga bu beshavqat dunyoda sen himoyachi bo'lishing kerak. Hozirgi kunda men shohroq, o'yinqaroqdirman. Shu bilan birgalikda orzu va maqsadlarim o'zgacha. Undan tashqari, doim oilamdan uzoqda sayohat qilib yuraman. Lekin men har kuni aynan sizlar uchun yanada mas'uliyatliroq bo'lish harakatidaman. Hozirda o'zimni qulayligim uchun kichkina uyda yashayman. Lekin sizlar dunyoga kelganingizda katta, ko'p xonali uy olishga va Malibu'ni kattaroq oilaviy mashinaga almashtirishga va'da beraman. Chunki bu mashinada biz sizlar bilan tog'ga chiqamiz va rayk uchiramiz va mazza qilib dam olamiz. O'g'lim, bir narsani unutma. Bu jamiyatda seni doim yoshsan. Nima ham kelardi qo'lingdan deb kamsitishga, sindirishga harakat qilishadi. Lekin sen o gaplarni hech qaysiga e'tibor berma, chunki bu hayotni sen o'zing istagandek hech kim yasholmaydi. Seni yon atrof o'zingga umuman qiziq bo'lmagan maqsadlar bilan tarbiyalashga harakat qilishadi. Go'yoki jentra olish, 500 kishilik to'y qilish bu hayotdagi eng yuqori ko'rsatkichdek. Sen undan ko'ra maktabda o'qi. Hammadan yaxshi o'qi. Agarda maktabingda 2 oladigan bo'lsang, bu narsadan umuman qo'rqma va kundaligingni mendan yashirma, chunki bu seni hayotingga qo'yilgan baho emas. Tillarni o'rgan. Bu senga dunyo kalitini ochib beradi. Eng asosiysi, g'ururing va nomusingni yoshligingdan ehtiyot qil, hamda qat'iyatingdan umuman voz kechma. Lekin o'g'lim, men seni pul bilan erkalamayman. Sababi yigit kishi o'zi intilib, harakat qilib, muvaffaqiyatga erishishi lozim. Qizim, senga akangdan ham ko'ra qiyinroq bo'ladi. Lekin men seni dunyodagi eng baxtli qizaloq qilib tarbiyalashga harakat qilaman. Yoshligingdan senga erkinlik qanchalik muhim narsa ekanligini tushuntiraman va seni uyda sandiq qilib tarbiyalamayman. Voyaga yetishing bilan esa seni buyum kabi turmushga berib yubormayman. Onang kabi shaxs qilib tarbiyalayman. Xohishlaring, orzularing va muammolaringni eshita oladigan ota bo'lishga harakat qilaman. Seni jamiyat chegaralashga, to'siqlar qo'yishga va bo'xtonlar bilan yuragingdagi olovni o'chirishga harakat qilishadi. Lekin qizim, sen bularni hech qaysiga taslim bo'lma. O'qi va rivojlan. Istagan universitetingda o'qitaman. Agarda pulim yetmasa, kechayu kunduz 10 baravar ko'p ishlashga tayyorman. Va qizim, bir narsani unutma. Akangni juda ham ehtiyot qil va uni e'zozla. Chunki mendan keyin akang bu dunyodagi seni ustuning hisoblanadi. O'g'lim, qizim, nima bo'lishdan qat'iy nazar, men sizlarni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Tez orada ko'rishguncha.